Ассалом алеюкюм, азюртошляр и мс, ватамдошляр и мс, канал на кюркурдан в Мана указан четыре. Всем привет, уважаемые друзья, рад вас приветствовать на моем канале. Ну, наконец-то вышел указ. Сейчас об этом все детально поговорим. Передо мной три указа, то есть которые в апреле, в июне и в сентябре. Ну, по традиции, уважаемые друзья, я на двух языках выступаю, так как аудитория у нас все как бы граждан Узбекистана. И поэтому не обессудьте. Сейчас выступлю на узбекском языке, поясню все. Потом обязательно на русском языке. Я набрал салам алейкум аз ватандошар мас шун как без обуна чаларам скиот узбекистан таджикистан кыргызстан шун шун узбек aziz yurtdoshlarimiz mana endi kutilganimiz kutilgan ukazimiz prezident farmoni ham chiqdi xudo xohlasa yigirma uchinchi sentyabr kuni qo'l qo'ygan afsus endi juda o'zgarishlar bu yerda yo'q hozir mana meni oldimda aziz do'stlar uchta ukaz turibdi aprel oyidagi iyun oyidagi sentyabr oyidagi hozir qisqacha qilib hammasini eslatib o'taman birinchi ukazda nima bo'lgan ikkinchi uchinchida odamlar ko'rmaganlari bor tushunmaganlari bor o'shani hozir hammasini tushuntirib berib o'taman yigirma uchinchi sentyabr kuni prezident mana oxirgi qo'l qo'yib prezident farmoniga chiqardi eslasalaring birinchi указimizda birinchi o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyungacha включительно to'xtatgandi bu yerda patent to'lovlari to'xtatilgandi registratsiyalar kimni agarda shu muddat ichida o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyungacha agarda registratsiyasi propiskasi tugagan bo'lsa shu avtomashi rivojida 93 uch kunga shu tugagan muddatidan 93 kun qo'shilardi bu registratsiya bo'yicha keyin также rvp vidlari tugagan bo'yicha shular ham bo'lsa bularga yana 185 kun qo'shilib qolardi avtomati rivojida aziz do'stlar keyingi punktlarimizda bo'ladigan bu 15 martdan to 15 iyungacha patentsiz ishlash ruxsat berilgandi kimni patenti bormi patenti yo'qmi bepatent mu, mu, ishlashi mumkin edi va raботоdatel ish beruvchi odam ham qabul qilishi mumkin qabul qilish haqqi bor edi patenti yo'q fuqarolarni no, но обязательно patent ishga qabul qilgan fuqaro migratsiya bo'limiga уведомление о заключении shartnomмa заключение расторжение berish bu bu bularni shart edi agarda shu уведомленияni bermasa shtraf qilardi va oxirgi punkt bmizda bu birinchi ukazimizda fuqarolarga выдворения нежелательности пребывания депортация м bunaqa narsalar umuman qilish mumkin emas edi bu degani выдворения через sud qilinardi lekin bu agar sudga olib borgan chog'ida ham выдворение qilmas edi sud просто shtraf qilib jarimani shtrafini to'laysan deb qo'yib yuborardi mumkin emas edi chunki указ prezidenti bu hamma yerga tarqalgan hamma subyektda va sudlar ham подчиняться qilinadi нежелательность пребывания degan aziz do'stlar bu ko'pincha tuiloznikka qo'yiladi mana bu turmada o'tirib chiqqanlarga shularga нежелательно buni minus chiqaradi ministerstvo юстиции rossiysской federatsiya zapros jo'natadi migratsiyaga bular нежела пребывание u bir yildan boshlab o'n yilgacha qo'yiladi shu narsa bu birinchi ukazimiz mana birinchi ukazimizda patent bilan patent to'lamasdan to iyungacha ishlash mumkin edi va agarda kim shu muddat ichida o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyungacha patentiga to'lab yurgan bo'lsa shu to'lagan oylar keyingi oyga o'thishi kerak edi qo'shib bergan bu ukazda va дополнительно qo'shimcha mvd bo'limi разъяснения chiqargandan keyin tushuntr e, kim ko'plari tushunmagan bo'lsa заявление yozgan жалоба qilgan shuni migratsiya tushuntirgan keyin e, agar shu muddat ichida kim patent to'lagan bo'lsa keyingi oylar qo'shiladi lekin afsus melisa xodimlar ko'p moskva piterdagilar nimagadir qo'shmagan deydi kimgadir qo'shgan kimgadir cho'zib bergan muddatini kimgadir cho'zmagan aziz do'stlar keyin mana bu o'n beshinchi iyunda prezident farmoni keyin chiqdi bunda afsus uji sal o'zgartirish bo'lgani o'n beshinchi iyundan to o'n beshinchi sentyabrgacha qilingan то есть o'n beshinchi martdan o'n beshinchi martdan sentyabrgacha qilingan bu shu muddatda kimniki registratsiyasi tugasa o'n beshinchi sentyabrgacha avtomat rivoj cho'zilib qoladi именно sentyabrkishi ikkinchi ukazda 93 uch kun qo'shiladigan u muddat yo'q edi 15 beshinchi martdan o'n beshinchi sentyabr ichida kimni registratsiyasi muddati tugasa o'n beshinchi sentyabrgacha avtomatv hammaga cho'zilib qoladi va qo'yib berardi be registratsiya ko'chalarda yurishi mumkin edi keyingisi kiritilgan установить что o'n oltinchi iyundan to o'n beshinchi sentyabrgacha xorijiy fuqarolar e, qat'iy nazar nima yozgandan qat'iy nazar migрациonный kartasiga работа yozilganmi e, частный гости shu fuqarolar patentga ariza yozib murojaat qilishi mumkin patent olish uchun bu ham ruxsat berilgan va o'n oltinchi iyundan to o'n beshinchi sentyabrgacha registratsiya cho'zilgan no bepatent ishlash mumkin emas edi bu punkt a da yozilgan hozirgi holatgacha aziz do'stlar patentsiz ishlash mumkin emas выдворение qilish keyingi hozir keyinroq bu aytib beraman bu ikkinchi ukazimizda shu o'zgartirish kiritgan prezident farmoniga o'n oltinchi iyundan to dalshe sentyabr hozirgi holatgacha patentsiz ishlash mumkin emas keyingi punktida yozilgan raboтодатель ish beruvchi tomon patentsiz fuqaroni ishga olish haqqi yo'q обязательно patenti bo'ladi patenti bo'lgandan keyin ishga olib shartnomani tuzgandan keyin уведомления nimaga ufms bo'limiga topshirishi bu shart topshirmasa aytib qo'yaman oddiy e fuqaro физический litsa bo'lsa ikki mingdan to'rt minggacha moskovст bo'lsa to'rt mingdan yetti minggacha agar yur, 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 yurist nima юридический organizatsiya либо ip bo'lsa bularga to'rt yuz mingdan sakkiz yuz mingacha jarimasi bor bundan sal ehtiyot bo'lish kerak aziz do'stlar shunaqa o'zgartirish kiritilgan основной o'zgartirish registratsiya hozirgi holatgacha avtomashi vaq cho'ziladi o'n beshinchi dekabrgacha o'zgartirish ikkinchi указda osnoвной patent patentsiz ishlash mumkin emas aziz do'stlar bu ikkinchi указimizdan tushuntira oldim deyman va nihoyat ko'p kutilgan uchinchi ukazimiz bu beshinchi besh yuz saksoninchi raqamli prezident farmoni ukazi buni yigirma uchinchi sentyabrga qo'l qo'ygan yani vladimir vladimirovich aziz do'stlar bunda o'zgartirish birinchi o'zgartirishi 15 beshinchi martdan to 15 beshinchi dekabrgacha cho'zilgan bunga nima kiriladi registratsiya kiriladi rvp vidlari muddat tugagan shular ham kiriladi avtomashinaoi cho'zilib qoladi va hozir agarda bizni mana bu o'zbekiston tojikiston fuqarolari e, registratsiyasi bo'lmasa ko'p savol beradi bez registratsiya to o'n beshinchi dekabrgacha yurishlari mumkin но no, faqat patentsiz ishlash mumkin emas hozirgi holatgacha patent to'lanadi ish beruvchi odam shartnoma tuzib уведомления topshirishi kerak bepatent ishlash mumkin emas registratsiya to o'n beshinchi dekabrga cho'zilgan ikkinchi holat нелегально noqonuniy yurgan rossiya hududida noqonuniy yurgan fuqarolar shularga nima desam sizlarga amnistiya deb hisoblasa ham bo'ladi chunki shu fuqarolar hozirgi holatgacha agarda bir yil ikki yildan beri noqonuniy yurgan без регистрации без patент yurgan fuqarolar melisa e, ufms nimasiga organizatsiya organ uвmga kelib заявление yozadi произвольный forma ariza yozgandan keyin barmoq izlarini topshiradi barmoq izlarini topshirgandan keyin bir haftadan keyin keld dedimi uch kundan keyin kelgandan keyin уже qabul qiluvchi tomon uy egasi kelib миграционый учет a qo'yadi ikkinchi safar fuqaroni o'zi kerak emas pasportini shaxsini beriladi kopiya qilinadi уже kelgandan keyin migratsion uchga qo'yiladi bularga ham mumkin mвд дополнительный nima tushuntirilganki shunaqa fuqarolarga noqonuniy yurgan rossiya hududida noqonuniy yurgan fuqarolarga nima desam yo'lini to'smaslikka harakat qilinglar degan chunki bular kelgandan keyin ariza yozgandan keyin iloji boricha bularni legalizovat legaliz qilib propiskaga qo'yib дальше ishlab qonun buzmasdan qonun yurish kerak deb aytilgan bu разъяснения мвд bor buni hamma militsiya xodimlari ham biladi shuning uchun aziz azizdo'stlar kim hozir mana bunaqa insonlar fuqarolar juda ko'pki 1 yildan beri 6 oydan beri 3 oydan beri registratsiyasi yo'q chegaralar chiqqan registratsiya qo'ya qo'yolmay yurgan insonlar ham qo'rqmasdan bemalol ga kelib arizani yozib barmoq izlarini topshirib ukaz bo'yicha prezident ukazi bo'yicha bu hamma yerga tarqaladi arizani yozgandan keyin barmoq izlarini topshirib topshirgandan keyin shu bir haftadanmi uch kundan keyin kelib bemalol nima registratsiyani qo'ygandan keyin patentga topshirsalaring ham bo'ladi va ko'pi savol berishadi shu punkti o'zgarilmagan bu degani миграционный kartalar aytib o'tdim hozir buni chastni гости работа deb chizilgan bundan qat'iy nazar patentga topshirishlaring mumkin asosiy registratsiyalaring bo'lsa bo'ldi va eng asosi aziz do'stlar registratsiyalaring vaqtincha yashash muddat davrida bu bazada bo'lishi kerak pulga sotib olmanglar pulga sotib otganlaring posrednik pulga registratsiyani sotib olsalaring bazada bo'lmaydi melisa xodimlari ufms xodimlari qabul qilishi mumkin dokument сахаровada lekin основание будет отказ отказано предоставление ложной нфо сведений о себе сообщил о себе ложные сведения o'zi haqida yolg'on ma'lumot bergan deb статья o'n sakkiz bir bilan отказ qiladi статья восемнадцать одиннадцатьуважаемые друзья будет отказано выдаче патента shuning uchun registratsiyaga qo'yib patentga topshirsalaring bo'ladi undan xop tortmanglar частный yoziladimi boshqa yoziladimi keyingisiga o'tsak срок выезд доброно выезд aziz do'stlar kimni pasporti shaxsiy pasportini muddati 14 to'rtinchi martdan keyin tugagan bo'lsa pasportini muddati tugab pasport hozir срогi tugagan bo'lsa shu fuqarolarga o'zini o'zbekistonga tojikistonga ketishga ruxsat bergan ana shu pasporti bilan bemalol bilet olib ketsalaring bo'ladi faqat reyslarni lekin bilmadim endi hozir xudo xohlasa birinchi oktyabrdan o'zbekistonda ochiladi deyishyapti ochilsa shu pasport bilan ruxsat beringlar degan punkti bor ikki ikki раи ес иностранным гражданам degan va keyin bu buni ham eng asosiysi aziz do'stlar o'n beshinchi shu martdan to o'n beshinchi dekabrgacha

но no, просто выдворения o'z holatida chiqib ketadi pulim bor desanglar bunga выдворение qiladi hozir menimcha hammani sudga borgandan keyin выдворение qiladi nimaga принудительной degani bu fuqaroni puli bo'lmasa ya bir qanaqadir особо опасный преступник bo'lsa buni olib borib sizoga tiqib qo'yib принудительно shunga qilolmaydi но самостоятельнойвыезд degani bu o'z holatida fuqaro chiqib ketishi kerak o'n besh kun vaqt beradi shunga выдворения qilgandan keyin granitsa ochilib chegaralar ochilgandan keyin shu fuqaro chiqib ketishi kerak выдворения qiladi о нежелательность пребывания ham haqqi bor hozir именно shu o'n beshinchi iyundan дальше dekabr keyingi holatlarga ham haqqi bor shuning uchun aziz do'stlar qonunni buzmaslikka harakat qilinglar agarda sizlarni hozir patentilaring moskvada bo'lib boshqa shaharda ishlasalaring ham bu ham судебный решение bo'ladi sudga olib borishiham mumkin birinchidan shtraf qiladi ne oy незаконно е трудовой деятельности o'ylamanglar moskvadan patent olib piterga borsalaring patentim bor ediyu to'lab yurgandim ishlash mumkin yo'q bu noto'g'ri ma'nobu bu sizlarni tushunishlari noto'g'ri bu degani patentilar yo'q patentsiz ishlayapti deb nima qilgan bo'ladi chunki sizlarni patentinglar faqat срок действия patent qaysi oblastda qaysi krayda qaysi shaharda berilsa faqat shu shaharga o'tadi boshqa shaharga patent o'tmaydi boshqa shaharda shu patentda ishlasanglar sizlarga обязательно shtraf qiladi shuning uchun aziz do'stlar выдворение qilishga haqqi bor tuberkulozniy bosh kasallik bo'lsa запрет qo'yishga hammasi haqqi bor shunday yozilib chiqqan va o'n mm, beshinchi dekabrgacha patent rvp vidlarni anoт qilishga haqqi yo'q mana shu ham yaxshi xabar endi kimnikidir ikkita shtraf bo'lib qolishi mumkin kimniki ikkita shtraf gayda bo'lib qolishi mumkin ana shu shtraflar uchun ham bu основание asos анулировать qilishga lekin указ bo'yicha to o'n beshinchi dekabrgacha rvп патент вид на инь анулировать qilishga haqqi yo'q ну отказ выдаче agar shu hujjatlarni shu patentga rvпga vidga topshirsanglar отказ qilishga haqqi bor agar asos bo'lsa aziz do'stlar shu mana shu основной asnavno, bu указ bo'yicha aziz do'stlar patentga birinchisi patentga to'lanadi patentsiz ikkinchisi ishlash mumkin emas uchinchisi rabotaal ish beruvchi tomon tamam, ish olishga patentsiz odam mumkin emas ishga olgandan keyin увед shartnoma tuzib topshiriladi uchinchisi o'n beshinchi dekabrgacha registratsiyalar cho'zilib qoladi bemalol xohlasglar registratsiyani cho'zinglar iloji bo'lsa registratsiyani cho'zmasanglar ham bunga ariza jarima tuzilmaydi va keyin noqonuniy yurgan inson fuqarolar borib bemalol barmog'larini topshirib ariza yozib registratsiyani qilib patentga topshirishlari mumkin nima yana qaytaraman patent миграционйga qaramanglar nima deb yozilgan nima deb yozilmagan farqi yo'q bundan qat'iy nazar topshirishlari mumkin va o'n beshinchi sentyabrdan boshlab выдворение неь пребывания qilishlari haqqi bor aziz do'stlar asosiy endi ruscha aytib o'taman Уважаемые друзья, еще раз здравствуйте. Сейчас я вот закончил на узбекском языке. Давайте коротко, детально разберем. То есть первый указ, который от 18, от 15 июня и от 23 сентября, да? Мы вспомним, первый указ был издан, то есть 15, когда он 18 апреля, что приостанавливали на период с 15 марта по 15 июня, включительно чтение сроков. Вот это получается срок временного пребывания, также РВП, сроки видно жительства. Да? То есть автоматически с 15 марта, чьи документы, то есть какие, которые документы истекая с 15 марта по 15 июня, это которые перечислены были сейчас выше, но это то есть срок временного пребывания, РПВ вида, да? У кого, грубо говоря, например, с 15 марта по 15 июня срок действия закончился, то есть регистрация, миграционный учет закончился автоматически на 93 дня, то есть на 3 месяца продлевалась, да, можно было не идти, также Валентина Казакова выступала, что не обязательно идти в отдел миграционный учет и продлевать миграционный учет, да, срок времени пребывания. Дальше, также в пункте, э, где у нас, в Г указано было срока действия следующего документа, который это РВП, вид на жительство, патенты, то есть они продлевались до 15 сентября, о, то есть до 15 июня, да. Также с 15 марта по 15 июня иностранные граждане, которые не имеющие вообще патент, не имеющие регистрации, имели возможность осуществлять трудовую деятельность без разрешительных документов. Это и патент, РВП, виды и все такое. Да? Также иностранные граждане, о, то есть работодатель имели право привлекать иностранных граждан шлении трудовой деятельности без разрешения документа без патента, но за ними была обязанность обязательно подавать уведомление, да, подавать уведомление. Также в пункте б у нас в части 2 было в отношении иностранных граждан не применялись, то есть это депортация, выдворение, также выдворение и нежелательность пребывания. Вот этот был первый у нас указ. Во втором указе, уважаемые друзья, внесли изменения, то есть они заменили словами по 15 сентября, которое было по 15 июня, да, то есть с марта по 15 сентября продлевались также миграционные учеты автоматически, то есть, да, можно было не ходить, также можно было ходить, они все вот эти регистрации продлевались. Далее. С 16 июня, это основное было иностранные граждан, которые осуществляют трудовую деятельность на основании патента. 16 июня по 15 сентября Иностранные граждане не имеют права шлять трудовую деятельность без патента. Также работодатель не имеет права привлекать. То есть 16 июня, дальше по 15 сентября, работать должны, которые иностранные граждане работают, должны быть иметь патент и производить авансовые платежи, уважаемые друзья. Это было основное, ну вот эти регистрации правильно. И наконец, -то, уважаемые друзья, это последний указ, который был у нас подписан 23 сентября, да изменения вынесли как бы, ну, не в лучшую сторону, можно, я можно сказать, только продлили регистрацию, уважаемые друзья. Сроки действия в РВП также видно жить, но пока не ясно. Указ есть, указ есть, он действует. Продлили с 15 марта по 15 декабря. То есть миграционный учет, срок действия, временное пребывание автоматически продлен до 15 декабря. Второй пункт. Срок добровольного выезда. Иностранные граждане, которые, да, в отношении которых принято решение об административном выдворении за пределами, да, то есть в форме контролируемого выезда, а не пребывания, также сроки приостанавливаются. То есть они не идут до 15 декабря. Далее идем. В отношении иностранных граждан еще вот получается до 15 декабря, то есть изложили следующая редакция, что в отношении иностранных граждан, теперь имея за исключением, которое иностранных граждан освобожден из мест лишения свободы или нарушит законодательство, которое выступает, э, то есть нарушает, в, в числе выступает за насильственные изменения с основ государственного стоя, да, Российской Федерации. В отношении иностранных граждан теперь органы власти имеют право также через суд применять о нежелательности пребывания. То есть, выдворение также, да, это исключили. То есть, если гражданина повезли в суд, судья имеет право выдворить. Но не имеет права в форме контроля, то есть, как тут написано там, принудительного выдворения. Выдворение мы знаем, есть два вида, принудительного выдворения и самостоятельно контролируемый выезд из Российской Федерации. То есть будут суды, наверное, просто во дворение все. А принудительным во дворе не имеет права, так как границы закрыты. Во применять, принимать в отношении иностранных о нежелательность пребывания, теперь они имеют право. Грубо говоря, во дворять имеют право теперь. Поэтому, уважаемые друзья, будьте осторожны, не нарушайте законодательство Российской Федерации, работайте на основании себе патента, платите вовремя. Если у вас шляет трудовую деятельность у вас патент московский, вы не имеете права осуществлять трудовую деятельность, работать в Питере. Это нарушение законодательства 18.10. Это признаки состава административного нарушения, осуществление трудовой деятельности без разрешительных документов. У вас не думайте, у вас патент есть, может нет. У вас это будет как считаться, нет патента, без патента осуществляет трудовую деятельность. Это также судебное, то есть суд увели, просто выдворение самостоятельно контролирования выезд и все. В отношении вас принято судом решение такое, административный штраф от 4 до 7 месяцев Московская область с административным выдворением в форме контролируем самостоятельного выезда. Вот и все. Минюс применяет, принимает в отношении иностранных граждан о нежелательности пребывания. Это в основном болезни, которые туприклезники, да, которые, не знаю, выступают за, также за насильственные изменения основ государства. Ну, такие вот иностранные граждане. И также разрешить выезд иностранных граждан из Российской Федерации в государство их гражданской принадлежности осуществление транзитного проезда через территорию иных иностранных государств по документам, которые удостоверяют их личность и признаются в России в этом качестве в случае, если, грубо говоря, ну, у иностранного гражданина истек срок действия паспорта до, то есть, а, то есть после 14 марта, такие категории иностранных граждан имеют право выехать у государство принадлежность, то есть иностранные граждане, которые в Узбекистан, в Таджикистан, в Киргизию там, и тому подобное. Если даже истекли после 14 марта, срок действия патент, ой, то есть паспорт истек, таким гражданам Российской Федерации дает возможность выехать. Свободно сами могут выехать. Вот такие друзья, уважаемые друзья, в основном на основании без патента нельзя работать. За патент нужно производить авансовые платежи. Патент нужно получать. Работодатели обязаны подавать также уведомления и без патента не имеют права привлекать. Сроки действия также вчера выступал Вадим Кожинов, но он говорил вроде на сроки действия РВП, виды, которые заканчиваются, продлеваясь на 9 месяцев, пока неизвестно. В указе это как бы, да, указ есть, в указе так и есть. но органы то есть уфмс они говорят что пока разъяснений нет сейчас скоро будет разъяснение мвд там уже посмотрим такие вот уважаемые друзья основные изменения aziz do'stlar hammaga sog'lik tilayman salomatlik tilayman o'zgartirish o'zgarish shu yana bir marta aytaman patent atмен bo'lmagan patentga to'lanadi patentsiz ishlash mumkin emas registratsiya cho'zilib qoldi o'n beshinchi dekabrgacha registratsiyani hammasiniki cho'zilib qoldi kim noqonuniy yurgan bo'lsa kelib ariza yozib barmoq izlarini topshirib registratsiyani o'n beshinchi dekabrgacha cho'zdirib patentga arizani yozib murojaat qilsa bo'ladi bu amnistiya shu xorijiy fuqaroga yaxshi yangilik bu aziz do'stlar kimni rvp vidi bo'lgan bo'lsa tugagan bo'lsa bu ham hozircha cho'zilib qoladi ukazda yozilmagan buni hozir

Берегите себя, своих близких, не нарушайте законодательство Российской Федерации, будьте осторожны, работайте только на законных основаниях. Уважаемые друзья, всем до встречи. Амая Хайрадуслар.